Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar. Bugun sizlar bilan Xudo xolisi 8113 hamda ikkita vizumni, bitta vizumni 8113 hamda ikkita monitor 85 20 10 dyumli monitorni nastroykasini o'rganamiz Xudo xolisi. Buning uchun aktiv qo'ya olamiz. Pochtani o'chiramiz hamda OK. Aktiv, уже bizda de aktiv bo'ldi. Next rus tilini tanlab, kimga qanaqa endi? DSP'ni biz zotdan yoqishimiz kerak. Routerdan сразу IP adres oldi. Hamda sayni shu bo'lsamiz. Xo'p, router instansiya bunga hozircha tegmaymiz. SIP server. Bizga nima? Parol registratsiyani obligatsiyani yozishimiz shart. Nastroyka bo'ldi. Hikanekt xolisi deb yoqsangiz bo'ladi. Endi telefon bilan o'tganda hozircha yoqmaymiz. Bizga kerak emas. Xo'p, mana 8113 topdi. Ya'ni aktiv qilinmagan. Aktivni sostayanda turibdi. Buni aktivatsiya qilib olamiz. Okay. Aktivatsiya bo'lmagan spechni. Ana endi bu mana IP address buni bir-biriga bog'lab olamiz. Ya'ni TCP'ni yoqsa, avtomatik IP address oladi. Masina vaqtdan keyin ham albatta. Agar IP adresi olmasa, vruchnoy yozib qo'ysangiz ham bo'ladi. Nechta IP qo'yasiz? 123 155 beraylik. Shulus. Toshka. Bu toshga bir. Okay. Да, неверный. Да, вот нам тушка как-то забыл. Как пенсия, вот ты. Давай, что завтра? Окей. Хоп. Уже визуально через монитор кали на колде, кошорли, бахолесы. Завершить. Да. Oxirgi tochkamiz. Sada panel o'chirib yoqish kerak. Zavishit endi ko'rib olamiz. Xo'p, yuzimda panel bizda mana ko'ryapti. Sapot hol. Fokus qaysi biri edi? Di seriyaga ko'ryapti bizda ashibka hozircha. Xo'p, birinchi nimani o'zgartira olamiz? Seriallarni. Endi ko'ryapti. Endi vizir bosib ko'ramiz. Kamchilik bo'lsa, mana shu yerdan to'g'rilab olamiz. Добавить телефон. Окей. Добавить. Что? Хоп, энди икинчи мониторни ўтамиз. Уни энди икаласига боғлаймиз. Пожалуйста, позвоните позже.
Poşta kere emez. Resipi ya biz zaten yapmamız böyle şey. Rotron emez, bu blok rastışı böyle de. Parol registrasiya, biz zaten koyuşumuz şart. Bo'ldi. Aktivatsiya monitor so'rayapti. Albatta monitorni tanlaymiz. Bizlar o'sha yerda bo'lsamiz. Bo'ldi. Uje tarmoqdan mana bu tarmoq qo'llandi degani. Gaplashib ko'ramiz. Monitordan monitorga. Stopda joyida. Hammasi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'linglar.